Tezkor xabar ijtimoiy tarmoqlarda. Shaxsi aniq ayol o'zining Instagram sahifasiga o'zi bir shaxsi noaniq bolani samasud qilgan videosini joyladi. Mavzusi ostida video tarqaldi. Ichki ishlar bosh boshqarmasidan rasmiy ma'lumot kutilmoqda. Siz qiling opa. Kutmanagarda, et. Kutmanagar, paymashni hamma ishlarini qilsam, nima ish qilib, nima qilsiz qilib. Tezkor xabar. Yangi uyali aloqa tarmoqlari O'zbekiston bozoriga kirib kelmoqda. O'zbekiston hukumati qo'shma korxonaga Yusel aloqa operatorining ustav kapitalining 100% miqdoridagi ulushini o'tkazadi. Ma'lumot uchun ushbu holding kompaniyasi Alisher Usmonovga tegishli. Qirg'izistonda ham haydovchilik guvohnomasini olib yurmaslik mumkin bo'ldi. Qirg'izistonda qog'oz hujjatlarga kamaytirilib, haydovchilik guvohnomasini olib yurmaslik mumkin bo'ladi. Mamlakat prezidenti Sadir Japarov bu haqda tegishli farmonni imzolagan. Unga ko'ra, 1-martga qadar mamlakat hukumati davlat idoralari tomonidan qog'oz shaklidagi hujjatlarni so'rash amaliyotiga chek qo'yadi. Barcha ma'lumotlar elektron tarzda olinadi. Bundan tashqari, hukumat 1-mayga qadar ID karta, haydovchilik guvohnomasi va transportni ro'yxatdan o'tkazganlik to'g'risidagi guvohnomalarning elektron shaklini joriy qilish bilan bog'liq masalalarni hal qiladi. Demak, Qirg'iziston fuqarolari ushbu masalalar hal qilingach, haydovchilik guvohnomalarini o'zlari bilan olib yurishlari shart bo'lmaydi. Ma'lumot uchun, fevral oyida Qozog'istonda haydovchilarga guvohnoma va texpasportlarni olib yurmaslik huquqi berilgan edi. Prezident mажlisbozlik masalasida bosh vazirga topshiriq berdi. Aval xabar berilganidek, 10-fevral kuni Ўзбекистон Республикаси Президенти раислигида 2021-yilgi Давлат дастурини амалга оширишга бағишланган видеоселектор йиғилиши бўлиб ўтяпти. Йиғилишда Президент Бош вазир Абдулла Ариповга маҳалла раислари ва участка нозирларини ҳокимиятга мажлисга чақиришни қатъиян тақиқлаш бўйича топшириқ берилди. Бош вазирга топшириқ: маҳалла раислари ва участка нозирларини ҳокимиятга мажлисга чақириш қатъиян тақиқланади. Bu uchastkavoylarga boshliq bo'lmagan odamning o'zi yo'q ekan. Ichki ishlar tizim masalasini o'zi yaqin orada alohida ko'rib chiqamiz, deydi prezident. Eslatib o'tamiz, davlat rahbari 27 yanvar kuni yoshlar bandligini ta'minlashga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishida ham amaldorlarni keraksiz majlis o'tkazmaslik kerakligi haqida ogohlantirgandi. Malika poytaxt biznes majmuasi Beldirsoy va Chorvoq dam olish maskanlari investorlarga sotiladi. Prezident o'tkazayotgan selektorda ta'kidlanishicha, joriy yilda davlat ulushi mavjud korxonalar 3 baravarga qisqartiriladi. Mart oyi yakuniga qadar poytaxt biznes majmuasi 46 gektar hududga ega Beldirsoy va 76 gektar maydonli Chorvoq dam olish maskani hamda poytaxt markazidagi 4 gektarli yirik savdo kompleksi investorlarga sotilishi rejalashtirilgan. Davlat ulushi sotiladigan obyektlar soni 12 ta bo'lishi kutilmoqda. Aprel oyida kvarts, jizzax plastmassa va kafolat sug'urta kabi 18 ta korxonadagi davlat ulushi sotiladi. Joriy yilning 1-yarmiga qadar byudjetga 1 trillion so'm tushum bo'lishi rejalashtirilgan. Bu hech qanday Dubaydagi qurilishdan lavha emas. Bu Toshkentdagi Sag'bonda joylashgan Islomobod jome masjidi qurilishidan lavha. Bizda ham shunday baland ulkan masjidlar qurilayotganini ko'rib ko'zingiz quvonadi. Bardavom bo'lsin. Masjid uchun ehson qilayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. 25 daqiqadan so'ng AQShda koronavirusga qarshi emlangan qariya vafot etdi. Amerikalik keksa erkak Nyu-Yorkdagi ixtisoslashgan markazda koronavirusga qarshi emlanganidan so'ng vafot etdi. Qariyaning sog'ligi vaksina qabul qilganidan so'ng darhol yomonlashgan bo'lsa-da, shifokorlar uning preparatga allergik reaksiyadan o'lmaganini aytmoqda. Shifokorlar xavfsizlik choralariga ko'ra emlashdan keyin 15 daqiqa davomida bemorning ahvolini kuzatdi. 70 yoshdan oshgan erkakning taxminan 25 daqiqadan so'ng tobi qocha boshlagan. Unga o'z vaqtida yordam ko'rsatilib, kasalxonaga yotqizilgan, ammo
xariy hushiga kelmasdan kasalxonada vafot etdi. Shifokorlar bemor vaksinaning nojo'ya ta'siridan o'lmaganligini ta'kidlashmoqda, ammo o'lim sababi aniq aytilmagan. Shunga o'xshash holat yanvar oyi oxirida ham qayd etilgan edi. Emlashdan bir necha soat o'tgach bemor vafot etgan. Erdo'g'on 2023-yilda oyga borishga va'da berdi. Turkiya 2023-yil oxirigacha oyga kosmik kemani ekspeditsiyaga yuboradi. U qattiq qo'nishni amalga oshiradi. Bu haqda mamlakat prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on yangi milliy kosmik dastur taqdimotida aytib o'tgan. Bizning maqsadimiz 2023-yil oxirida respublikaning 100 yilligi sharafiga oyga qattiq qo'nishni amalga oshirish. Bu birinchi qadam. Ikkinchi bosqich yumshoq qo'nish. Muhandislarimiz oyga apparatni tushira olishiga ishonaman deya ta'kidlaydi prezident. Dastur shuningdek meteorologik sun'iy yo'ldoshlarni rivojlantirish va kosmik soha uchun kadrlar tayyorlashni o'z ichiga oladi. Erdo'g'on Anqara sun'iy yo'ldoshlaridan olingan ma'lumotlar xavfsizligini ta'minlashga va'da berdi. Yanvar oyi oxirida Tesla va SpaceX rahbari Elon Musk telefon orqali Erdo'g'on bilan suhbatlashgani haqida xabarlar tarqaldi. 8-yanvar kuni 9 raketa tashuvchisini Turkiyaning Turksat-5A aloqa sun'iy yo'ldoshi bilan uchirdi. Raqamli televideniye va keng qamrovli internet xizmatlarini ko'rsatishga mo'ljallangan sun'iy kosmik yo'ldosh 2021-yilning 2-yarmida ish boshlaydi. Bu orbitadagi 4-chi turk kosmik kemasi bo'ladi. Andijonda noqonuniy qurilgan ko'p qavatli uy tadbirkor hisobidan buzilyapti. Andijon shahrida noqonuniy ravishda barpo etilayotgan ko'p qavatli uy tadbirkorning o'z hisobidan buzilyapti. Bu haqda Qurilish vazirligi ma'lum qildi. Aytishlaricha Andijon shahar hokimining 2019-yil 18-oktyabrdagi 798 sonli qaroriga, shuningdek, iz bosgan sud agrofirmalari o'rtasida 2019-yil 30-iyul kuni tuzilgan kelishuv shartnomasi va shahar hokimligi huzuridagi yer uchastkalari berish masalalarini ko'rib chiquvchi komissiyaning 2019-yil 23-sentyabrdagi dalolatnomasiga asosan fuqaro Usmonovga Andijon shahar Mashrab ko'chasi 41-manzil joylashgan 400 kvadrat metr yer berilgan. Maydonga 7 qavatli 24 xonadonli, ya'ni 1-chi qavatini savdo va maishiy xizmat ko'rsatish hamda yuqori qavatlarni turar joy binosiga moslab qurish belgilangan. Ushbu qarorga va mutasaddi tashkilotlarning texnik shartlariga asosan Andijon viloyat qurilish bosh boshqarmasi tomonidan 2019-yil 27-noyabrda 1298 sonli hujjat tayyorlangan. Andijon firma loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan loyiha hujjatlari ham tayyorlanib, shaharsozlik hujjatlari ekspertizasi Davlat unitar korxonasi Andijon viloyati filiali tomonidan 2020-yil 20-aprelda ekspertiza xulosasi olingan. Yuqoridagi shaharsozlik hujjatlariga asoslangan holda Andijon viloyati qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi tomonidan 2020-yil 4-mayda 297 sonli ommaviy oferta rasmiylashtirilgan hamda inspeksiya tomonidan belgilangan tartibda nazorat ishlari olib borish jarayonida fuqaro Usmonov tomonidan binoning yuqori qismiga shaharsozlik hujjatlarisiz noqonuniy ravishda yana qo'shimcha bitta qavat qo'shib qurilish montaj ishlari amalga oshirilayotgan aniqlangan va ushbu holat bo'yicha o'rnatilgan tartibda qurilishni to'xtatish to'g'risida yozma ko'rsatma berilgan. Mazkur holatning oldini olish, ya'ni noqonuniy qurilishga yo'l qo'ymaslik bo'yicha qurilish obyektida mas'ul buyurtmachining texnik va loyiha tashkilotining mualliflik nazorat xodimlari tomonidan hech qanday qonuniy choralar ko'rilmagan. Buyurtmachi tomonidan texnik nazoratga mas'ul etib tayinlangan Nizomiddinovning esa qurilish sohasi bo'yicha ma'lumot va tajribaga ega emasligi, savdo yo'nalishida faoliyat yuritishi aniqlangan. Shu bois hududiy inspeksiya tomonidan Usmonovga qurilish jarayonida texnik nazorat olib borish uchun ushbu sohada tajribaga ega bo'lgan mas'ul shaxsni tayinlash bo'yicha ham ko'rsatma berilgan. Hozirgi kunda fuqaro tomonidan noqonuniy amalga oshirilgan qurilish montaj ishlari o'z hisobidan buzilmoqda va mazkur jarayon Andijon viloyat qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi tomonidan nazoratga olingan.